Ertaroq horlangan. Changiz qanday ekan? Nima bo'ldi? Ya to'xtagan ekan, yog'igacha dars bo'lmagan ekan. Pes ekan bu joy. Jar ko'tang o'tar ekan. Har kun har joydan sayohatga kelaman deydi, mana kelaverdim. Shunday joylarni ko'rmadim, oyog'im og'rib ketgan. Okey qilmang. Ha, mana. Oybek akamizdan aylanib yuribman. Mana shunday joylardan ko'rmay qolmang yana mana shunday joylarni. Mana Oybek akamiz ham aylanib yuribdi, sadaqasi ketay buni. Mana Turkmanga titrab. Katta bloger Osmon, katta Nazarda Shukur aka, katta shofyorimiz Allohim rahmat. Katta shofyorimiz Allohmurod aka. Toping. Mana shu xarifa topildi. Taqdirga kelmoqchi. Ha, har kimki mana shu haqda ustaga kelmoqchi bo'lsa, shu suv ko'tarib yurgan shofyorni toping. Allohmurod akani ismiga bu tomonga bir qarab oling, Allohmurod aka. Mana shu shofyorni topsangiz Ketiraman, ketiraman. Bloger yana bitta bloger chiqyapti.